Hop, mana atlas nusxalarimiz ham bor. Materiali shtampil selin toza varianti. Yomon bo'lib ketmaydi. Misol bitta yuvganda qaytib kiymaydigan bo'lib ketadigan materialdan emas. Bu tozasi bu. Mana bu guli bor atlas. Mana bu guli. Mana sariq varianti bor. Hop, 4 xil rasvetkasi qoldi. Bular ko'p edi. Tugab ketdi. Buni tagi ozroq qolgan, 100 ta atrofda qolgan. Kimga kerak bo'lsa aytishlari mumkin. Bular razmerlari 48 50 bo'ladi, ikkitali razmer. Hop, mana shular 48 manikindir, ana ko'ringlar, keng bichilgan. Shimlari ham keng. Bizda razmer tomondan hijolatchilik yo'q. Keng-keng bichamiz razmerlarni. Hop, narxlarini bular 45 ming qilib beramiz. Aralash rasvetka ham qilib berilaveradi. Hop, keyin mana qangi fasonimiz. Oldingi videolarimizda ham qo'ygan edik. Yana bir qo'yib qo'yaveramiz. Ko'rishlar mumkin. Rasvetkalari, mana keyingi ilingan rasvetkalari juda chiroyli narsa chiqqan. Mana bunisi rasvetka, mana ko'rishlar mumkin. Mana bu ham juda chiroyli narsa chiqqan. Mana buni ko'rishlar mumkin, mana qaranglar. Mana gulli xohlaganlar uchun mana. Xo'p, bular aksariyati yevropeyskiy gullar hisoblanadi. Buni tagi serob. Bu yerda ilinmagan rasvetkalari ham juda ko'p. Mana shu hammasi yerdan boshlab bog'i hammasi shulardan. Tagi serob bularda. Razmerlar standart bo'ladi. 46, 48 dan 54 gacha bemalol tushadi. Chunki mana bu bog'ichini yechganingizdan keyin bu narsa kengayadi. Mana yig'ilib turibdi. 54 gacha bemalol tushib ketaveradi. Bog'ichini mahkamroq belashsa 46 razmerga ham tushib ketaveradi. Shimlari ham keng bichilgan, o'zi keng fasonda, bruk fasonda bichganmiz shimlarni. Xo'p, narxlarini 45 ming qilib beramiz. Bularni ham selin, shtampil selin toza varianti hammasi inshaalloh. 12 viloyatga pochta orqali dastavka qilib beraveramiz. Объемcha olganlarga yuk mashinadan chiqarib beraveramiz. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Pastga nomerlarimizni qoldiramiz. Hozir ham aytib o'taveraman. Nomer telefon raqamimiz 90lik 150 92 00. Pastga ham qoldiramiz nomerlarimizni. Ko'rishlar mumkin. Mana bunisimizni ham bitta ko'rib ko'rsatib o'taylik. Hop, oldingi videomizda ham qo'yganmiz bu fasonimizni. Ko'rishlar mumkin. Bu ham keng fasonda qilingan, shumi ham bruk fason. Bu Singapur material, ya'ni hali jatka deydi-ku, shunaqangi materialda. Xo'p. Mana bu sveti bor. Mana bu dollar sveti bor mana. Mentol deydimi, shunaqangi kirpichli svet. Bu maloshniga tortgan svet. Hozir telefonda ozgina yaxshi o'xshamayapti ranglar. Kirpichli svetimiz bor mana. Mana ko'kka tortgan balotoviy svetimiz bor. Hop, 5 xil svet bor. Keyin mana bu yerda yana bir xili bor mana. Garchni svet. Keyin sarig'imiz ham bor ekan mana. Jo'ja sariq. Hop. Bularimiz razmerlari 48 50 ikkitali razmer. Narxlarini 45 ming sotyapmiz. 45 42 sotyapmiz. Sizlar uchun 40 mingdan qilib beraveramiz bularni. Hammasini. Kimga kerak bo'lsa aytaverasizlar. Lekin объемga ham shunaqa beramiz. Telefon qilaverasizlar, bog'lanaverasizlar. Bitta o'zimizdan ham so'raverasizlar narxlarni. Hop, manzilimizni aytib o'tdik. Hozir biz Qo'qon bozoridamiz. Mana masjid qatorida arqa tomonidamiz. Bozorimiz shu kechasi 1-2da boshlanib, kunduzi 10-11 gacha bo'lyapti. Undan bo'lmayapti. Haftani seshanba, payshanba, shanba, yakshanba kunlari bo'lyapti bozorlar. Sog' bo'linglar.